Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed as-sadiqul va'dil amin. Allahümme la ilme lana illa ma allamtana inneke entel alimul hakim. Allahümme allimna ma yanfa'una ve anfa'na bima allamtana ve zidna ilma. Ve arina al-haqqa haqqan ve rzuqna ittiba'a. Ve arina al-batila batilan ve rzuqna ijtinaba. وَجَعَلْنَا مِمَّنْ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ وَأَدْخِلْنَا بِرَحْمَتِكَ فِي عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ أَمَّا بَعْدُ السَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللَّهِ وَبَرَكَاتُهُ Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ni sahabalarının hayatını okuştuğu navbetteki dersimiz. Bugünkü dersimiz 25. ders. Cafer ibn Abi Talib radıyallahu anh hakkında bo'ladi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında Allah-u Teala Kur'an'da merhamet kıladı. Estağfirullah. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُوا اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرِ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَث۪يرًا Tahkik sizler için Allah'ın peygamberini fiil atvarıda sizlerge güzel ibret namuna var. Kimge? لِمَنْ كَانَ يَرْجُوا اللّٰهَ Allah'tan ümidi boyan. Allah'tan ümit kıyan. Hem de ahiret günüden Allah'tan ümidi bugün ve Allah'ını köp isleyen kişiler için Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın fiili de hayatı da ibret namunu var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabe-i kiramları. Allah Azze ve Celle özü tenle bolgen avlat. Bu şimdi avlat ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ular hamrah bol işliklerini Rabbimiz özü hakladı. Avvalki derslerimizi ayet ötkenimizdik. Muayyen şahsiyetlerge, adamlarga qarab ergashlik, insonning tabiatidagi bor narsa. İslomiy huquqlarni kitobdan o'qib o'rganish mumkin, ma'ruzalarda eshitib o'rganish mumkin. Ammo ularni ana shu islomiy huquqlarni muayyen kishilarning shaxsiyatlarida mujassad bo'lganini ko'rish buni ta'siri kattaroq bo'ladi. Ya'ni o'zingizga ibrat, namuna deb bilgan, kumir deb bilgan odamda bor bo'lishligi sizga ko'proq ta'sir qiladi. Ayrim ulamolar Siyretini, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ini hayatını okuyup örgenişliğinde farz deyişedi. Çünkü Muhammed aleyhisselatü vesselam trik Kur'an bugünler. Muhammed aleyhisselatü vesselam'ın hayatı trik Kur'an. Ayşe anamız raziyallahu anh'dan soruşken de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hulku hakkıdır. Kâne hulukuhu al-Kur'an. Resulullah'ın ahlakı Kur'an idi, deyip cevap veriyordu. Eğer biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ni ve uzatını sahabalarını siyretlerini okup örgenerken biz, Manaşubur ulu kahramanlarının hayatlarını okup örgenerken biz, maksadımız yetemiz. Eks halde yetemeyiz. Bugünkü dersimiz Cafer-i Tayyar. Peygamberimiz etkenler, Cafer'ini gördüm, cennetteydi. İkide konatı vardı, ondan konak durardı, cennetten istegen cadı üçü birerdi. Cafer-i Tayyar. Baro ibn Azib radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi, İmam Buxoriydan ve Termiziydan keltirilgan hadis. Rasulullah Ja'far ibn Abi Talib radhiyallohu anhu'ga qarab, "Sen mening xalqimga va xulqimga o'xshading." Ya'ni xalqim degani yaralishim degani. "Sen meni xalqimga va xulqimga o'xshading." Albatta bu Ja'far ibn Abi Talib radhiyallohu anhu uchun ulkan sharaf edi. "Xulqing ham menga o'xshaydi, o'zingni ko'rinishing ham menga o'xshaydi," deyaptilar Rasulullah. Sirat onamaları aytadı. Bana Abdümannaf uruguda 5 kişi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e okşap getirdi. Hatta közü hırara adamlar Resulullah'ın şu kişilerden adaşlarından bir barış aradı. Onların birincisi Abu Sufyan ibn Haris ibn Abdülmuttalib. Abdülmuttalib'in oğlu Haris'in oğlu Abu Sufyan. Bu Abu Sufyan ibn Harmez. Bana Umeyyen'e sayı demez. İkincisi Kusum ibn Abbas. Peygamberimizin amakisi Abbas radıyallahu anh'ın oğlu. Üçüncüsü Sa'ib ibn Ubayd ibn Abdiyazid ibn Haşim. İmam-ı Şafii'nin babası bularken şu adam. Törtüncüsü Hasan ibn Ali radıyallahu anh'u. Resulullah'ın nebiresi. Ve beşincisi Cafer ibn Abi Talib radıyallahu anh'u. Bana şu beş adam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e okşap geçişerdi. Cafer ibn Abi Talib radıyallahu anhu İslam'a birincilerden bulup kirgen kişiydi. Cafer ibn Abi Talib bilesiler Ali radıyallahu anhu'nun akası bugün, ortası da 10 yaş fark bugün. Demek Cafer radıyallahu anhu Ali ibn Abi Talib'den 10 yaş katta bugün. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e
nubuvat kelib payg'ambar bo'lganidan keyin u zotga birinchilardan bo'lib iymon keltirgan kişi bu Ja'far ibn Abi Talib va uning ayoli Asmo binti Umays roziyallohu anhu edilar. Hali Rasululloh Arqom hovlisiga kirmasidan avval Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuning da'vati sharofati bilan Ja'far roziyallohu anhu musulmonlar safiga qo'shildi. Kitoblarda keltirilishicha 32-chi yoki 33-chi bo'lib iymon keltirgan edi. 32-chi yoki 33-chi kishi bo'lib. Demak, Ja'far ibn Abi Talib roziyallohu anhu yoshligida iymonga keldi. Endi bir insonni yoshligidan iymonda bo'lishi, taatni ulg'ayishi bu katta narsa. Chunki yoshligidan iymonga kelgan, iymonda yashagan odam bilan yoshi keksayib qolgandan keyin iymon yo'liga yurgan kishining o'rtasida farq bor. Albatta ikkalasiga ham Alloh taolo xayriyatni al-husnoni va'da qilgan. Kishi yoshligidan iymonga yursa, ish tolayotganda, mehnat tolayotganda, kasb tolayotganda adashmaydi. Oila qurayotganda, o'ziga turmush o'rtog'ini tolayotganda adashmaydi. Halol haromni tanigan, erini haqqa yurishiga yordam beradigan juftni istashlikka harakat qiladi. O'lchovi aniq, me'yori aniq. Agar kishi yoshligidan Allohni tanisa, juda katta xayriyatga ega bo'ladi va juda ko'p qoqilishlardan saqlanadi. Alloh taolaning roziligi birinchi o'rinda turish kerak degan fikr bilan ulg'aysa bola. Qanday odam bo'ladi bu? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadisini unutmaylik. Ightanim xomsan qobila xomsin deganlar Rasululloh. 5 ta narsani 5 ta narsadan avval g'animat bilinglar. Keksalik kelmasidan avval yoshlikda qadriga yetinglar. Kasallik yetib qolishlikdan avval sog'lig'ini qadriga yetinglar. Faqirlik kelishdan avval badavlatlik, ya'ni boylikni qadriga yetinglar. Bir ish bilan mashg'ul bo'lib qolishdan avval bo'sh vaqtni qadriga yetinglar. O'lim yetmasidan avval tiriklikni qadriga yetinglar. Shuning uchun qarib qolgandan keyin inson ko'p narsalardan to'silib qoladi. Ko'p narsadan to'silib qoladi, ammo yoshlikda bu narsalarga imkoniyat katta bo'ladi. Ja'far ibn Abi Talib roziyallohu anhu Abu Talibning o'g'li. Abu Talib bilasizlar Qurayshning sayyidi bo'lgan. Garchi kambag'al bo'lsa ham qavmining sayyidi bo'lgan. Qaranglar, pul yo'q bo'lsa ham sayyid bo'lavergan ekan. Qavmining ulug'i, qavmining peshqadami, qavmining rahbari bo'lavergan ekan. Albatta boy bo'lish shart bo'lmagan ekan. Endi zamonlarda qaranglar, pul olmasa hech kim emas-da. Donishmand bo'lmaydimi? Bizning zamonda shunaqa bo'lib qoldi. Lekin avvalda unaqa emas edi ekan. Endi otasi qavmining sayyidi bo'lgandan keyin otasining ishlarini ko'rib ulg'aydi. Abu Talib o'zini qavmini boyligi bilan boshqargan emas. Mol-mulki bilan emas. Aql zakovati bilan, fahmi idroki bilan. Endi qarang, Abu Talib o'zi shunday bir ulug' martabali kishi bo'lsa ham kambag'al bo'lgan ekan, tirishligi qiyin bo'lgan ekan. Ana shu tirishligi qiyin bo'lib qolgan paytda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'zini amakisi Abbos roziyallohu anhuga, u paytda musulmon bo'lmaydi, kelib aytadiki, meni amakim Abu Talib, sizni akangiz tirishligi qiyin bo'lib qopti. Borib, bolalardan bitta-bittasini olib, o'zimizni uyimizga olib ketib, tarbiyalab, yordam bersak deganida Abbos ko'nadi. Shunda Abu Talib aytadi, o'g'lim Aqil o'zimga qolsa, qolganlarni mayli olaveringlar. Shunda Abbos Ja'far ibn Abi Talibni olib ketdi uyga. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Ali ibn Abi Talibni olib ketdilar. Shunday qilib Ja'far ibn Abi Talib amakisi Abbosni uyida bir muddat yashagan bo'ldi. Avvalgi musulmonlarga yetgan aziyat Ja'far ibn Abi Talib va uning ayoliga ham yetdi. Alloh taolo musulmonlarni mana shunday bir Qurayshning aziyatlari bilan sinadi. Endi bir tasavvur qilib ko'raylik-da. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga hech kim qarshilik qilmasa. Faqat sahoba bo'lsa hamma. Unda qana bo'ladi? Alloh azza va jalla sahobalarni va payg'ambarimizni mushriklar va kofirlar yo'q bo'lgan asrda yaratishlikka qodir emasmidi? Qodir edi. Tasavvur qilib ko'raylik. Bitta mamlakatda Rasululloh va sahobalar ko'pchiligini tashkil qilishadi. Da'vat yoyiladi, hamma iymonga keladi, hamma bir-birini yaxshi ko'radi, hech kim bir-birini urushmaydi. Hijrat yo'q, masxara yo'q, yurtidan quvilishlik yo'q, azoblar yo'q. Shunday bo'lsa, bular ham o'zini davrini yashab o'tib ketar edi, bo'ldi. Agar bunday bo'lganida siz bilan bizga bular qanday qilib ibrat bo'la olardi? Alloh taolo bunday bo'lishini xohlamadi. Qur'onda marhamat qiladi, astagfirullah.
وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَب۪ينَ عَدُوًا شَيَاطِينَ الْاِنْسِ وَالْجِنِ يُوحِي بَعْضُهُمْ اِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا. Şunindek, her bir peygamber için insu cinden bulgen şeytanlarını düşman kılıp koyduk. Ular birbirlerini aldaş için güzel, yaltırak sözler bilen vasvasa kıladılar. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ مَا فَعَلُوهُ فَذَرْهُمْ وَمَا يَفْتَرُونَ. Agar parvardigoringiz xohlagani dedi, unday qilmagan bo'lar edilar. Bas ularni tuhmat bo'xtonlari bilan birga tark qiling. Demak shu aziyatlarni bo'lishigini Alloh taolo o'zi xohladi. Toki musulmonlar nima bo'lsin, imtihondan o'tsin, sinovdan o'tsin. Ja'far ibn Abi Tolib roziyallohu anhu iymon yo'liga qadam qo'yar ekan, bu yo'l mashaqqatlar bilan o'ralgan ekanligini yaxshi bilar edi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlar: Huffatil cennetu bil makarih. Cennet insonda nafsiga makruh bo'lgan narsalar bilan o'rab qo'yilgan. Nafsingizga yoqmaydigan ishlarni qilasiz, ina jannatga borasiz. Zakot berasiz, sadaqa berasiz, qilgan topgan pulingizdan, ittaman uyqusidan voz kechib bomdodga turasiz, roza tutasiz sig'i kunida. Jannatga kirishig uchun inson nafsiga yoqmaydigan mana shu ishlarni qilishligi kerak. Va huffatin naru bis shahawat. Jahannam esa shahovatlar bilan o'rab qo'yilgan. Nafsingiz nimani xohlasa, shuni qilaring, jahannamga olib boradi. Ja'far roziyallohu anhu bu yo'l mashaqqatlar bilan to'la ekanligini yaxshi bilar edi. Ko'rinda Ali ibn Abi Tolibda bir so'zini keltiramiz. Bu ulug' sahobat ekanki, biron amal qilmasdan jannat talabida bo'lish gunoh va Allohni masxara qilishdir. Qaytaramiz, hech qanaqa amal qilmasdan jannat talabida bo'lgan odam gunohkor odam va Allohni masxara qilayotgan odam. Qanday qilib inson biron bir harakatsiz, amalsiz jannatni orzusida bo'ladi? Mana bir hadis o'qib beraman. Agar shu hadisni tushunsak, yaxshilab idrok qilsak, hayotimizga tatbiq qilsak, hayotimiz boshqacharoq bo'lamidi ekanda. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar, Ibn Mojaning sunanlarida keltirilgan hadis: Qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme El keyyisu men dana nafsahu ve amile lima ba'del maut. Hushyor kişi dediler Rasulullah. Nafsını sindirgen ve ölümden keyingi künge amel tayyargarlik kılgen kişidir. En hushyor adam kim eken? En hushyor adam kim eken? Nafsını sindirgen ve ölümden keyingi boladigan künge tayyargarlik kılgen adam. Wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha thumma tamanna ala Alloh. Ojiz esa nafsini havosiga ergashtirib keyin Allohdan umid qilgan kishidir. Ya'ni Alloh kechiradi. Hamma qilyapti-yu. Alloh g'afurur rohimu, kechiradi-yu. Hech narsa qilmaydi, Allohdan umid qiladi. Mana shu odam ojiz bo'ladi. Shu hadisni tushunaylik yaxshilab. Nafsimizni sindiryapmizmi? Ölümden keyingi narsaga harakat qilyapmizmi? Ölümden keyingi kunga hisob kitobga targ'alik qilyapmizmi? Demak biz hushyor odammiz. Va illo ojizmiz. Ja'far ibn Abi Tolib roziyallohu anhu Habashistonga hijrat qilgan musulmonlar qatorida bor edi. Bilasizlar, Makkada da'vat oshkor bo'lganidan keyin Quraysh mushriklarini musulmonlarga beradigan aziyatlari haddan oshib ketdi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sahobalarga agar xohlasanglar Habashistonga hijrat qilinglar deb ruxsat berdilar. Chunki u yerda shunday podshoh bor, uni oldida hech kimga zulm qilinmaydi. Shunda Rasulullohning mana shu ruxsatidan keyin bir to'p musulmonlar Habashistonga hijrat qilishdi. Ana shularning qatorida Ja'far ibn Abi Tolib o'zini ayoli Asmo bint Umays ham bor edi. Ular Habashiston yeriga kelganlaridan keyin yo'qotib qo'yishgan xotirjamligini topishdi. Chunki iymonga kelgan kunidan boshlab Qurayshdan aziyat, masxaralar, ozorlar, azoblarni ko'rib yashashgan edi. Mana endi Habashistonga kelgandan keyin tinch bo'lib qolishdi. Xotirjamlik va ibodat halovatiga erishdi. Ularga aziyat beradigan, ularni xorlaydigan kofirlar yo'q. Alloh taolo bandasini sinaydi. Yengillik bilan ham sinaydi, mashaqqat bilan ham sinaydi. Mana keyingi davrda sahobalar boy badolat o'tib ketishdi. Dunyoda haqiqiy qo'lini uzatsa yetadigan bo'lib ketdi. Qo'lida ham iqtisodiy, ham harbiy, ham siyosiy quvvatga ega bo'lishdi. U ham sinov bo'ldi,
avvalgi mashaqqatlar sinov bo'lgan edik. Yengil kunda banda alhamdulillah deydi. Mashaqqatli kunlarda-chi? Ey Alloh, men senga nima yozdim deydimi? Ya demaydimi? Shuning uchun aytamiz, boylik mukofot emas, kambag'allik jazo emas. Qaytaramiz. Bir kishini boy badolat bo'lganligi Alloh uni mukofotlagan emas. Bu ham sinov. Kambag'al qilib qo'ygani jazolagan emas. Bu ham sinov. Ikkalasi nima ekan? Demak, haqiqiy mu'min, musulmon Alloh unga yengil kun berganda ham alhamdulillah deydi, sinov mashaqqat berganda ham Robbisiga hamd aytadi. Musulmonlar Habashiston yeriga bir jamoa musulmonlar yetib borishdi, tinchlik, xotirjamlik, osoyishtalikni topishdi, lekin Quraysh mushriklari ularni ana shu joyda qoldirishini xohlashmadi. Olib kelishlik uchun o'zlaridan bo'lgan ikkita aqlli, hushyor, daho insonlardan Amr ibn al-As va Abdulloh ibn Abi Robiyalarni jo'natishdi. Ular borib musulmonlarni qaytarib kelishligi kerak. Endi ana shu Habashistonda bo'lgan qissani ana shu muhojirlar orasida bo'lgan Ummu Saloma roziyallohu anha siz bilan bizga shu qissani so'zlab beradi. Ummu Saloma roziyallohu anha aytadi. Habashiston yeriga kelib xotirjamlik va yaxshilikka yetdik. Dinimizda xotirjam bo'ldik. Aziyatlanmasdan, o'zimiz yoqtirmagan narsani eshitmasdan xotirjamlik bilan Robbimizga ibodat qildik. Quraysh o'zining ikki kishisini Habashistonga yuborishdi. Ular Amr ibn al-As va Abdulloh ibn Abi Robiyalar edi. Ikkisi ham aqlli va zaki kishi edilar. Qurayshliklar o'z elchilariga Makka'dagi eng yaxshi, nodir narsalardan Habashiston podshohi va uning ayonlariga berish uchun hadiyalar taqdim qilishda o'ta saxiylik ko'rsatishdi. Ular Habashistonliklar yaxshi ko'radigan hadiyalarni olib kelishdi. Podshohga uchrashdan, podshohga maqsadini aytishdan avval podshohning atrofida turadigan kishilarga, maslahatchilariga, bitriqlariga patriarx degani bo'ladi bizni tilda, poplariga uchrab hadiyalarni berib maqsadini aytishdi. Ya'ni ertaga podshoh bu musulmonlar ishida hukm chiqarayotganda bizga qolgan gapni aytib qo'yasizlar. Ular rozi bo'lib hadiyalarni qabul qilishdi. Ya'ni Amr ibn al-As musulmonlarni Najjoshiy ularga shundaylar topshirib qo'yishini, o'rtada savol javob qilmasligini xohlagan edi. Ya'ni makr qilgan edi. Innahum yakiduna kayda va akidu kayda. Albatta ular makr hila nayrang qiluvlar, men ham bir hila qilurman. Va makaru va makaralloh vallohu xoyrul makirin. Ular ham makr qildi deydi Alloh Qur'onda. Alloh ham makr qildi. Demak, din dushmanlari birodarlar makr qiladi, nayrang qiladi. Dinni yo'q qilishligi uchun. Yuriduna li yutfi'u nurallohi bi afwahihim. Ular Allohning nurini og'izlari bilan puydab o'chirmoqchi bo'lishadi. Vallohu mutimmu nurihi. Alloh taolo o'zini nurini tamomiga, kamoliga yetkazadi, garchi kofirlarga, mushriklarga yoqmasa ham. Alloh taolo aytadi, astaydu billah, innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Albatta kofir bo'lgan kimsalar mol va dunyolarini Allohning yo'lidan to'sish uchun ishlatishadi. Qo'lida 3-4 chaqasi bor akalar, qilayotgan tijoratlarga qaranglar. Solayotgan imoratlarga qaranglar. Arendaga berayotgan paytingizda shu imoratni nimalar qilinadi shu yerda? Shunga ham qaranglar. Kofir bo'lgan kimsalar mol va dunyolarini Allohning yo'lidan to'sishlik uchun ishlatadi deganda, shuni tayiga kirib qolmanglar sizlar ham. Siz qurib topshirib qo'ygan arendada latoxona qilmayaptimi? National klub qilmayaptimi? Kofir bo'lgan kimsalar o'zlarini moli dunyolarini Allohning yo'lidan to'sishlik uchun ishlatishadi. Endi mu'minlar qayga safarlashini juda yaxshi bilamiz. Shuning uchun qarab qo'yinglar. Qarab qo'yinglar. Amr ibn al-As o'zini hamrohi bilan Najjoshiyning oldiga kirdi va dedi: "Ey podshoh, sizning yurtingizga bir to'p ahmoq yoshlarimiz kelib olishgan. Bir yangi dinni o'zlariga tutib olishganki, uni biz ham, sizlar ham bilmaysizlar. Bizning dinimizni tark qilishdi va sizlarning diningizga ham kirishmadi. Ularni bizga qaytarib berishingizni so'ranib, ularning otalari, amakilari va qarindoshlari bizni sizning yoningizga yuborishdi. Bas, ular qilgan fitnani nima ekanini ular o'zlarini qarindoshlari, Makka degilar,
Boshqalardan ko'ra yaxshiroq bilishadi dedi. Maqsadini aytdi. Najjoshi yonidagi bitiriqlariga, maslahatchilarga qaraganida ular "Ey podshoh, bular to'g'ri aytishdi. Albatta ular bularning qavmlari, ularning ishlarini boshqalardan ko'ra yaxshiroq bilishadi. Ularni qaytarib bering, ishlarini o'zlari ko'rsin" dedi. Najjoshi g'azablanib turib, "Aniqlab keyin ko'ramiz" dedi. Najjoshi bunga ko'nmadi. Rasululloh bekarga aytmagan edilar. Habashistonga hijrat qilinglar. Fa inna fiha malikan la yuzlamu indahu ahad. Habashistonda shunday bir podshoh bor, uni oldida hech kimga zulm qilinmaydi degan edilar. Rasulullohning gumoni to'g'ri edi. Robbimiz bizdan birodarlar, agar hukm chiqaruvchi bo'lsak, ikki tomon odam o'rtasida adolat bilan hukm chiqarishimizni talab qilgan. Va in hakamta fahkum baynahum bil qist, innalloha yuhibbul muqsitin. O'zi qiyomatga borganda bir inson to'rtta odamga boshliq bo'lganiga pushaymon edi. Agar adolat bilan ish qilmagan bo'lsa. Ikkita odamning o'rtasida qozi bo'lganiga pushaymon edi. Agar adolat bilan hukm qilmagan bo'lsa. Agar hukm qilsangiz, o'rtalarida adolat bilan hukm qiling. Albatta Alloh adolat qiluvchilarni sevadi. Ummu Salama roziyallohu anha davom etadi. Najjoshi ularning so'zini eshitib, g'azablanib dedi. Ularni chaqirtirib, ishlari haqida so'ramasdan avval ularni hech kimga topshirmayman. So'ngra musulmonlarni chaqirtirdi. Ummu Salama roziyallohu anha davom etadi. Uning yoniga borishdan avval yig'ildik. Bir-birimizga podshoh sizlardan diniylar haqida so'raydi. Iymon keltirgan narsalarda ochiq aytinglar. Podshohga Ja'far ibn Abi Talib gapirsin deyishdi. Bularning ichida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga eng yaqin bo'lgan kishi kim edi? Ja'far ibn Abi Talib edi. Boshlig'i gapiradi, qolganlar jim turadi. Keyin Najjoshining huzuriga bordik. Uning o'ng va chap tarafida uning bitiriqlari kitoblarni ochib turishar edi. Poplari. Podshoh so'radi. O'zingizga tutib olgan bu yangi din qanday din? U sababli qavmingizni dinini tark qilibsiz, meni dinimga ham kirmayapsizlar, boshqa bir ma'lum bo'lgan biror bir millatning diniga ham kirmayapsizlar. Mana endi Ja'far ibn Abi Talib hammaning nomidan gapiradi. 26-27 ga kirgan bola Habashistonda katta mamlakatda podshohsini oldiga kirib, yana nimani bayon qilish kerak bilasizlarmi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam olib kelgan risolatni qisqa, sodda, lo'nda qilib yetkazib qo'yish kerak. Rasulullohning elchisi bu kishi. Ja'far roziyallohu anhu aytdi: "Ey podshoh, biz sanamlarga ibodat qiladigan bir qavm edik. O'laksalarni yeridik, fahsh, ma'siyat va fujurlarni qilar edik. Qarindoshchilik va qo'shnichilikni uzar edik. Odamlarga aziyatlar yetkazar edik. Oralarimizda kuchlilar zaiflarga zulm qilar edi. Shu vaqtda bizlarga qavmimizning eng nasabli, sharaflilaridan bo'lgan bir kishi Robbimiz tomonidan risolatni olib keldi. Bizlar u kishining rozgo'yligi, omonatdorligi va iffatli ekanini bilar edik. U bizlarni yagona Allohga ibodat qilishimizga, but va sanamlarni tark qilishga, qarindoshlikni qoyim qilishga, go'zal axloqli bo'lishga, ma'siyat va fahshni tark qilishga buyurdilar. Qotillikdan, yetimlarni molini yeyishdan, pokiza ayollarga tuhmat qilishdan qaytardilar. U zot bizlarni namozga, ro'zaga buyurdilar. Bironta oshcha narsa bormi? Yo'q. Biror narsa qo'shish kerakmi? Yo'q. Biz u zotni tasdiqladik. U zot Alloh huzuridan olib kelgan narsaga ergashdik. Halol degan narsani halol dedik, harom degan narsani harom dedik. Shunda qavmimiz bizga adovat qildi. Ular bizni azobladilar. Ular bizni dinimizda sinovga uchratdilar. Allohning ibodatidan butlarga ibodat qilishga qaytarmoqchi bo'lib, boshimizga misli ko'rilmagan azoblarni soldilar. Bizlar, ey podshoh, boshqalarni qo'yib, sizni yurtingizni ixtiyor qildik. Sizning oldingizda bizga zulm qilinmaydi deb umid qildik, dedi. Islom risolatini, Rasulullohning risolatini sodda, qisqa, lo'nda, yetarli qilib bayon qilib qo'ydi. 30 ga kirmagan yigit. Zarracha aqli bor odam, insofi bor odam bu gapni eshitgandan keyin albatta bundan ta'sirlanma iloji yo'q edi. Najjoshi uni so'zlarini diqqat bilan tingladi. Najjoshi Ja'far roziyallohu anhu'dan eshitgan narsalardan xursand bo'ldi-da,
keyin dedi. Payg'ambarlaringiz sizlarga olib kelgan narsadan senda biror narsa bormi? Ya'ni payg'ambarlar olib kelgan narsadan biror narsa bormi? Ha dedi. Najjoshi o'qi dedi. Ja'far roziyallohu anhu Maryam surasidan bir qancha oyatlarni o'qib berdi. Astagfiru billah. Kaf ha ya ayn sod. Zikru rahmati robbika abdahu Zakariya. إذ نادى ربه نداء خفيا قال ربي إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا كاف ها يا عين صاد أي محمد Ushbu Parvardigoringiz o'z bandasi Zakariyoga qilgan marhamatining zikri qissasidir. Eslang, Parvardigoriga xufiyona duo iltijo qilib degan edi. Parvardigorim, dar haqiqat mening suyaklarim mo'rtlashdi. Keksalikdan boshim, sochim oqardi. Parvardigorim, men senga duo qilib hech qachon noumid bo'lgan emasman. Men ortimda qoladigan qarindosh urug'larim mening dinimni zoya qilib yuborishlardan xavfdaman. Xotinim tug'mas bo'lib qolgan. Endi sen menga o'z dargohingdan menga va bobom Yoqub xonadoniga merosxor bo'ladigan bir do'st, ya'ni farzand hadiya etgin va uni o'z nazdingda rozi bo'lanadigan solih kishilardan qilgin. Ja'far ibn Abi Talib oyatni o'qib berar ekan, Najjoshiy va uni bitriqlari, qalblari eri, ko'zlaridan yosh oqdi, soqollari hol bo'ldi. Chunki Ja'far ibn Abi Talib o'qib bergan narsa haq edi. Va bular bu oyatni eshitib to'g'ridan to'g'ri tushunishar edi. Ja'far roziyallohu anhu oyatlarni tugatganidan keyin Najjoshiy aytdiki, Allohga qasamki, sen aytgan narsa bilan Iso olib kelgan narsa bir mishkatdan chiqmoqdadir. Najjoshiy oyatlardan ta'sirlandida Allohga qasam, sizlarni hech kimga bermayman. Meni yerimda omonlikda yashaveringlar dedi. Quraysh elchilariga esa sizlar ketaveringlar dedi. Vallohi ularni sizlarga topshirmayman dedi. Shu bilan Amr ibn al-As mag'lub bo'lib chiqib ketdi. Ammo ertasi kuni yana bir uchrashuv bo'lishini talab qildi. Aqulu qawli hada va astag'firu Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi robbil alamin. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الله عز وجل شو سيد الايام كن بارчамызга муборак қилган бўлсин бисмиллаҳир роҳманир роҳим ўтган дарсимизда наби соллаллоҳу алайҳи ва салламнинг саҳобаларидан Ja'far ибн Аби Толиб розияллоҳу анҳунинг ҳаётини ўқиб бошлаган эдик бугун давом этказган бўламиз иншоаллоҳ ўтган сафар етиб келган жоимиз Rasulullohning bir jamoa sahobalari Makkada aziyat, mashaqqat og'irlashib ketganidan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ruxsatlari bilan Habashistonga hijrat qilib ketishdi. Ularning ichida Ja'far ibn Abi Talib bor edi. Quraysh mushriklari ana shu xotirjamlikni topib qolgan, omonlikni topib qolgan musulmonlarni qaytadan Makkaga olib kelishligi uchun o'zidan ikkita kishini yuborishdi. Abdulloh ibn Abi Robiya va arablarning daholaridan bo'lgan Amr ibn al-As. Bu paytda mushrik edi. Ikkalasi bordi. Podshohning oldiga kirishidan oldin podshohning atrofidagi vazirlari, bitriqlari, ya'ni ruhoniy kishilarni hammasiga sovg'a salomlarni berib, Najjoshiy musulmonlarni shundaylar Amr ibn al-Asni qo'liga topshirib qo'yishligini xohlashdi. Ammo Najjoshiy payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek, uni oldida zulm qilinmas edi birovga. Ikkalasini uchrashtirdi ikki tarafni. Najjoshiyga Ja'far ibn Abi Talib o'zini kimligini, dinini nima ekanligini, Rasululloh kim ekanligini tanitganidan keyin ularni o'zini yurtida qolishiga ruxsat berdi. Amr ibn al-As o'zini sherigi bilan noumid holatda chiqishdi.
Ama Amr ibn al-As bu mağlubiyatiga ko'nmadi. O'zini sheriga aytdiki, ertaga podshohning oldiga kiraman. Unga musulmonlar haqida shunday gapni gapiramanki, bizga topshirishdan boshqa chorasi qolmaydi dedi. Ya'ni Iso alayhisalom haqida so'z ochaman dedi. Abdulloh ibn Abi Robi aytdi sheriga, unday dema. Bizga xilof yo'l tutishgan bo'lsa ham, baribir bizi qarindoshlarimiz dedi. Ammo Amr ibn al-As so'z yo'qloq solmadi. Bu qissani mana Ummu Saloma roziyallohu anha hikoya qilib beradilar. Ummu Saloma aytadi. Ertasi bo'lgach Amr ibn al-As Najjoshini oldiga kirishga izin so'radi, izin berildi. Oldiga kirib aytdiki, "Ey podshoh, siz omonlik bergan ana musulmonlar Iso haqida noma'qul so'zda aytadilar. Nima deyishadi? O'zlarini chaqirtirib o'zlaridan so'rang." Najjoshi musulmonlarni chaqirtirdi. Musulmonlar ulardan Najjoshi Iso haqida so'ramoqchi ekanligini bilishib, dinimizda nima deyilgan bo'lsa shuni aytamiz deb qaror qilishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu haqida bizga nima deganlar? Shuni aytamiz. Keyin nima bo'lsa bo'laversin. Yana o'tgan safargidaqa Najjoshiyni oldida musulmonlarning nomidan Ja'far ibn Abi Talib roziyallohu anhu gapiradigan bo'ldi. Ummu Saloma roziyallohu anha davom etadi. Najjoshiyni huzuriga kirib, kechagi holatni ko'rdik. Bitriqlar hammasi shu yerda, Qurayshning ikki kishisi ham shu yerda. Kirishligimiz bilan Najjoshiy so'radi. Sizlar Iso haqida qanday e'tiqoddasizlar? Bilasizlar, nasroniylar Iso alayhisalomni Xudoni o'g'li deyishadi. Allohni o'g'li deyishadi. Ja'far ibn Abi Talib javob berdi. Biz İsa aleyhisselam haqida Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin etken sözünü aytamiz. Najjoshiy soradı. Nabiyingiz nima dedi bu haqida? Ja'far roziyallohu anhu aytdi. Rasulullah İsa aleyhisselam haqida aytadi ki, u Allohning bandasi, rasuli, ruhi va kalimasidir. U zot uni pok va taqvodor Maryamga ilqo qilgandir. Va İsa aleyhisselam haqida nozil bo'lgan oyatlarni o'qib berdi. Astagfirullah billah. وَذْكُرُ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمَ اِذِ انْتَبَذَتْ مِنْ اَهْلِهَا مَكَانًا شَرْقِيًّا فَاتَّخَذَتْ مِنْ دُونِهِمْ حِجَابًا فَأَرْسَلْنَا إِلَيْهَا رُوحَنَا فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا قَالَتْ إِنِّي أَعُوذُ بِالرَّحْمَنِ مِنْكَ إِنْ كُنْتَ تَقِيًّا قَالَ إِنَّمَا أَنَا رَسُولُ رَبِّكِ لِأَهَبَ لَكِ غُلَامًا زَكِيًّا İsa aleyhisselam hakkında Kur'an'da şunu nazil bo'lgan oyatlar. Ey Muhammed, ushbu kitobda Maryamni zikr qiling. U o'z ahli oilasidan chetga, kun chiqar tomonga borib, ulardan berkinib olgan paytida biz unga o'z ruhimiz, ya'ni Jabroilni yubordik. Bas u Jabroil alayhisalom Maryamga bus-butun ro'y rost odam bo'lib ko'rindi. Maryam unga, "Men Rahmonga sig'inib, sendan panoh berishini iltijo qilurman. Agar Allohdan qo'rquvchi bo'lsang, menga ziyon yetkizmagin," dedi. Jabroil aytdi, "Qo'rqmagin. Men faqat senga bir pokiza o'g'il hadiya qilish uchun kelgan Parvardigoringning elchisidirman xolos." Maryam dedi, "Menga odamzod tegmagan bo'lsa, buzuq ayol bo'lmasam, menda qayoqdan farzand bo'lsin?" Jabroil aytdi, "Shunday, Parvardigoring aytdiki, bu ish menga osondir. Biz u balani odamlar uchun oyat mo'jiza va o'z tomonimizdan bo'lgan rahmat, marhamat qilurmiz. Bu bitgan ishdir." Nasorolar İsa aleyhisselamni otasiz dünyaya kelganligi uchun Allohning o'g'li deyishdi. Otasi yo'q bo'lsa-lar, Allohning o'g'li desa, unda Odam aleyhisselamning ishi nima bo'ldi? Otasi ham, onasi ham yo'q-ku Odam aleyhisselamni. Faqat otasiz dunyoga kelsa, Xudoning o'g'li deyishi mumkin bo'lsa, Odam aleyhisselamni nima deymiz? Alloh taolo aytadi, so'ng Maryam bolasini ko'targan holda qavmiga kelganida ular, "Ey Maryam, sen hech kim qilmagan ishni qilding-ku. Ey Xorunning singlisi, sening otang yomon odam emas, onang ham fohisha emas edi-ku," dedilar. Shunda Maryam og'iz ochmasdan bolasiga ishora qildi. "Ya'ni shuni o'zidan so'ranglar," dedi. Ular aytdilar, "Beshikdagi go'dak bilan qanday so'zlashurmiz?" Shu payt chaqaloq, ya'ni Iso tilga kirib dedi, "Men Allohning bandasidirman. U zot menga kitob, Injil ato etdi va meni payg'ambar qildi. Yana meni qayerda bo'lsam, xayr va barakotli qildi va modomiki hayot ekanman, namozni ado etishni, zakotni ato etishni amr qildi.
Shuningdek, Alloh meni onamga mehribon qildi va meni istamkor badbaxt qilmadi. Iso alayhissalom haqidagi Alloh taoloni nozil qilgan oyatlarini Najjoshi eshitdi. Najjoshi faqatgina poshsho emas edi. U Injildan xabari bor nasroniylarning olimi edi. Ja'far ibn Abi Talib bu oyatlarni o'qib bo'lganidan keyin Najjoshi Allohu akbar dedi. Va yerdan kichkinagina bir cho'pni olib turib aytdiki, Iso sen aytgan narsadan mana shu cho'pchalik ham chetga chiqqani yo'q dedi. Isoni Allohning o'g'li deb e'tiqod qiladigan atrofidagi bitiriqlari, poplari g'udrashni boshlashdi, ovozini ko'tarishdi. Najjoshi ularga qarab turib, sizlar norozi bo'lsangizlar ham haq so'z shu. İsa bu kişi aytgan narsadan mana shu cho'pchalik ham tashqariga chiqmadi dedi. Mana Amr ibn al-Osni qilgan hiylasi endi foyda bermay qoldi. Qarang. Musulmonlar Najjoshida oldiga kelib turib, o'zlarini nazarida ularga foydasi bo'ladigan boshqa gapni gapirib qo'yishi mumkin edi. Lekin ular haqni gapirishni tanlashdi. Haq Alloh taolo najot berdi musulmonlarga mana shu haq tufayli. So'ngra Najjoshi musulmonlarga qarab turib, sizlar meni yerimda omondasizlar. Kim sizlarga azor yetkizsa, ziyonda, ziyonda, ziyonda dedi. Mana shu holatdan ham Ja'far ibn Abi Talibni qanchalar aqlli, xushli, zakovatli, ma'rifatli inson ekanligini bilib olsak bo'ladi. Boshqa dindagi kishi, boshqa dindagi podshohni o'zini g'oyasiga ergashtirib olishligi oson emas edi. Aytdi-ku bu necha kirganda shu paytda So'ngra Najjoshi Amr ibn al-As va hamrohiga qarab, "Mana ikkovga hadiyalarni qaytarib beringlar. Alloh menga mulkimni qaytarib berayotganda pora olmagan edi. Men bulardan pora olmayman." Amr ibn al-As sherigi bilan Makkaga noumid holda qaytib ketishdi. To Haybar fathi bo'lguncha musulmonlar Habashistonda tinch, omonlikda ibodatini qilib kunlarni kechirishdi. Quraysh mushriklari bir fitna qilishdi, bir narsani xolashdi, ammo Alloh taolo shu narsani bo'lishini xolamadi. Shuning uchun birodarlar, Alloh bilan birga bo'laylik, Alloh biz bilan birga bo'ladi. Qalbimizda faqat Allohni rozi qilishning g'ami bo'lsin, mushkilalarimiz Alloh taolo o'zi hal qilib berayotganligini ko'ramiz. Shoshilib ketamizda biz-chi. Agar Alloh bir narsani bersa sizga, kim uni to'sib qola oladi? Agar Alloh bir narsani sizdan olib qo'ymoqchi bo'lsa, kim bu narsaga qarshilik qila oladi? Ihfazillaha yahfazka. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhuni yosh bolani ulovga uchqashtirib olib, nasihat qilganda eslaring nima deganidir. Ya g'ulam, inni uallimuka kalimat. Bola, men sizga bir qancha so'zlarni o'rgataman. Ihfazillaha yahfazka. Allohni haqlarini saqlagin, u zot seni saqlaydi. Allohning haqlarini saqla, doim ro'baringda topasan. Agar butun bir ummat senga yaxshilik qilaman deb turgan bo'lsa, Alloh yozganidan oshiqcha yaxshilik qilisha olmaydi. Agar bir ummat senga yomonlik qilamiz deb turgan bo'lsa, Alloh yozganidan oshiqcha yomonlik qilisha olmaydi. Rufiyatil aqlam va jaffatis suhuf. Seni peshaningda yozilgan yaxshilik, yomonlik kunlar. Bu qalam ko'tarildi, sahifalar quridi. Shuning uchun Alloh bilan birga bo'lishni o'rganaylik. Ja'far ibn Abi Talib roziyallohu anhu va Habashistondagi qolgan muhojirlar Hijratning 7-yilida Madina Munavvaraga qaytib kelishdi. Bu vaqtda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Haybardagi yahudlar bilan jang qilib, ularni mag'lub qilib, juda katta o'ljalar bilan qaytib kelayotgandilar. Va Haybarga borgan kishilargagina o'lja berildi, boshqa hech kimga berilmadi. Ammo Habashistondan muhojirlar kelganida Rasululloh Habashiston muhojirlariga ham mana shu g'animalardan ulush qilib berdilar. Va Ja'far ibn Abi Talibni ko'rib payg'ambarimiz shunday quvondilarki va aytdilar: "Vallohi ma adri bi ayyihima anashaddu farahan bi fathi Haybar am bi qudumi Ja'far." Vallohi qaysinisi bilan ko'proq xursand bo'lishni bilmayapman. Haybarni fath bo'lgani bilan xursand bo'layapmi yoki Ja'farni kelganligi bilanmi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning quvonchiga sabab bo'lyapti Ja'far ibn Abi Talibni Madinaga kelishligi. Abu Musa roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Haybar fathidan g'oyib bo'lgan biror kishiga ham Rasululloh taqsim qilmadilar o'ljadan. Faqat bizning
Ja'far va uning ashoblari bilan bo'lgan kemamiz odamlargagina o'lja taqsim qildilar. Shunda ayrim odamlar aytishdiki, Habashistondan hijrat qilib kelganlarga payg'ambarimiz bilan Madinaga hijrat qilgan ayrim sahobalar aytishdi, biz sizlardan o'zib ketdik. Biz Rasululloh bilan hijrat qildik. Shuning uchun biz Rasulullohga haqliroqmiz sizlardan ko'ra. Rasulullohga yaqinroqmiz deyishdi. Shunda gap bo'ldi. Hafsa onamiz roziyallohu anhoni oldiga ana shu Habashistonda muhojiri bo'lib yashagan Asmo bint Umays roziyallohu anho kirib o'tirgan edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tirik paytda. Umar ibn Xattob qizi Hafsa onamiz oldiga kirdi. Bu ayolni ko'rib, "Kim bu ayol?" Hafsa onamiz javob berdilar, "Bu Asmo bint Umays." Umar ibn Xattob aytdi, "Habashistonlik ayolmi?" dedi. Ya'ni Habashistondagi hijrat qilganlardanmi? "Ha," dedi. Umar ibn Xattob ham bo'yagi gapni aytdi. Biz sizlardan hijrat bilan o'zib ketdik. Rasulullohga biz sizlardan ko'ra haqliroqmiz dedi. Sizlar u yerda bemalol yurganingizda biz Rasulullohning yonida yurdik. Biz Rasulullohga yaqinroqmiz deyishdi. Shunda Asmoning g'azabi chiqib dedi. Yolg'on aytasiz, ey Umar. Undoq emas. Allohga qasamki, sizlar Rasululloh bilan birga bo'ldinglar. U zot sizlarning ochingizga taom berdilar. Johilingizga va'z qildilar. Biz esa uzoqlik, yomon ko'rishlik yerida Habashistonda bo'ldik. Bu Alloh uchun va uning rasuli uchun bo'ldi. Allohga qasamki, siz aytgan gapni Rasulullohga yetkazmagunimcha ovqat ham yemayman, suv ham ichmayman dedi. Sizning so'zingizga qo'shmayman ham, olmayman dedi, chiqib ketdi. Shunda Asmo bint Umays payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga kelib aytdiki, "Ya Rasululloh, Umar ibn Xattob bunday dedi, bunday dedi" deb shikoyat qilib ketdi. Mana endi qaysinisi Rasulullohga yaqinroq? Makkadan Madinaga hijrat qilgan muhojirlarmi yoki Habashistondan Madinaga hijrat qilib kelganlarmi? Shunda Rasululloh aytdilar, "U menga sizlardan haqliroq emas. Unga va uning sheriklariga bitta hijrat bo'lsa, sizlarga va sizlarning kemangiz ahliga ikkita hijrat bor" dedilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Boshqalarga bitta hijrat bo'lsa, Habashiston muhojirlariga ikkita hijrat bor. Asmo roziyallohu anha aytadi, "Abu Muso va kema sohiblari Habashistonning muhojirlari jamoat jamoat bo'lib kelib, mendan ushbu hadis haqida so'rar edilar. Ular uchun Rasulullohning ular haqida aytgan so'zidan ko'ra kattaroq quvonchli narsa yo'q edi." Demak, Ja'far ibn Abi Talib ikkita hijratda egasi bo'lgan sahobalardan edi. Sahovat peshaligi. Ja'far ibn Abi Talib Abul Masakin, miskinlarning otasi. Bizda sahovat deganda, xayr-ihson deganda faqatgina boy odamlar ko'z oldimizga keladi. To'g'ri, shariatimizda o'zingdan oshganini ihson qil deyilgan. Yas'alunaka mada yunfiqun qulil af. Ey Muhammad alayhisalom, sizdan nimani infoq qilishlarini so'raydi sahobalar. Ayting, o'zingizlardan oshganini. Bu sahobalar qo'lida bormi yo'qmi imkoniyatiga qarab turib yaxshilik qilishiga haris bo'lavergan ekan. Ja'far ibn Abi Talib boy bo'lmagan ekan, ammo miskinlarni yaxshi ko'rar ekan, miskinlarga xayr-ihsonni to'xtatmas ekan. Qarang. Ja'far ibn Abi Talib miskinlarni yaxshi ko'rar edi. Ularga xayr-ihson qilib turardi. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uni Abul Masokin, miskinlarning otasi deb laqablagan ekanlar. Abu Hurayra roziyallohu anhu. Bu kishi ahli suppalardan bo'lgan. Kambag'al bo'lgan. Eng ko'p rivoyat qilgan kishi hadisni. Hadisni eng ko'p rivoyat qilgan sahobalardan. Miskin bo'lgan, ahli suppa bo'lgan. Uyi yo'q bo'lgan. Masjidni burchagiga bir suppa qilib qo'yilgan, shu yerda bir 5ta 6ta shunaqa bir kambag'al sahobalar o'sha yerda kun kechirgan. Bir abkada ihson qilsa yeydi, ichadi, bo'lmasa och qolib o'tiraveradi. Kunlarning birida Abu Hurayra roziyallohu anhu qorni och. Yegan ish narsasi yo'q. Borib turib qonnimoch deya olmaydi. Hayo bor, iffat bor. Musulmonlar namoz o'qigani kirishadi, o'qib chiqib ketishadi. Chiqib ketganda kelinglar, Qur'on o'qib beraman sizlarga deb o'tkazib olar ekan. O'tirib Qur'on o'qir ekan, bir betmi, yarim betmi, orqasidan va mimma razaqnahum yunfiqun degan oyatdan tugatar ekan. Ya'ni ularga infoq qilib bergan narsalarimizdan mu'minlar infoq qiladi. Biz ularga rizq qilib bergan narsadan infoq qiladi degan oyatni tugatar ekan. Tushunishami ekan deb. Jamil zo'r deb chiqib ketishar ekan, o'tirar ekan qonni och.
Ana şu qorni oshib turgan paytda bir piyola sut ihson bo'lar ekan masjidga, ahli suppaga. Abu Hurayra olib roziyallohu anhu xursand, hozir ichaman deb tursalar, Nabi sallallohu alayhi vasallam to'xtang, ahli suppani qolganini ham chaqiring derkanlar. Ya Rasululloh, bir piyola o'zi chaqiring der ekan. Sut qo'yib qo'yib ahli suppani chaqirib kelib, hammasi o'tirishdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abu Hurayra oxirida ichar derkanlar. Bir ko'zingizlarni oldiga keltiringlar-da mana shu epizod. Biz abid qilgani boramiz, nima yeysizlar deydi. Biz nima bor deymiz. Mana bor deydi, de talab ham yemayman, hamma yeyman. Ha, mana xabar, hamma issiq bo'lib qopti, sovuq bo'lib qopti. Sho'rvasi sovuq bo'lib qopti. Biz hech qachon ularni qilgan amalini qila olmaymiz. Ularning martabasiga, maqomiga yeta olmaymiz. Ama ularga bo'lgan muhabbatimiz hurmatidan Allohdan umid qilamiz qiyomatda ular bilan billa tiriltirgan bizni deb. Ularga bo'lgan nimamiz tufaylik? Muhabbatimiz tufaylik. Ahli suppa yig'ildi. Abu Hurayra oxirida ichadi. Bittasi ichdi, to'ydi, tugamadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qo'li tekkan barakot. Ikkinchisi ichdi, uchun Abu Hurayraga ham yetib keldi. İçing. İçti, içing, içti, içing. Ya Rasulullah, toydum, içing. Tırnaklarımdan çıkıp et, küçü tolup gitti içim dedi. Bana şimdi kişiler Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aldı oturuşken. Yine ular şikayet kımagen bizi yoşar hayat eden. Abu Hurayra raziyallahu anh'ın bana şimdi sahaba bugün. Şu kişi etedi. Abu Hurayra raziyallahu anh'ın o da rivayet kılınadı. Adamlar Abu Hurayra hadisini köpürtürüp yubordi deyişdi. Bilasizlar Abu Hurayra raziyallahu anhu en köp rivoyat qilgan kişi hadisini. Şunda Abu Hurayra aytgan ekan. Nima qilay? Axir men qornimni to'q bo'lib Rasulullohni doim lozim tutar edim. Qornim to'q bo'lsalar Rasulullohni oldiga yuraverardim. Xamir turish solingan nonni yemas edim. Kim xob kiyim kiymas edim. Falonchijon, falonchixon degan xizmatkorim yo'q edi. Ochlikdan qornim yerga qadar edim. Ya'ni hamma shu dunyosi bilan yurganda men bu narsalar bilan shug'ullanmay och qolsam ham Rasulullohning oldida tushlikni o'zimga zarur deb bilar edim. Meni uyiga olib borib taom bersa ajab emas deb odamlardan o'zim bilgan oyatni ham o'rgatib qo'yishini so'rar edim. Miskinlar uchun odamlarning eng yaxshisi Ja'far ibn Abi Tolib edi. Kim aytibdi buni? Miskin Abu Hurayra roziyallohu anhu. Meni uyiga olib borib taom bersa ajab emas deb odamlardan o'zim bilgan oyatni ham o'rgatib qo'yishini so'rar edim. Bu oyatni men o'rgatib qo'ying desa, yur uyimda o'rgatib qo'ymasa ketarar ekan o'zi bilgan oyatni ham eshitgan. Buni olib qolsa bo'ldi. Voy qorni to'ysa boylik boy edi ekan ular. Qorni to'ysa boy edi ekan ular. Miskinlar uchun odamlarning eng yaxshisi Ja'far ibn Abi Tolib edi. U bizni olib borib uyida nima bo'lsa bizni u bilan taomlantirar edi. Hatto u bizga ichida hech narsasi yo'q, yog' idishni olib chiqib berar edi, biz uni yorib ichini yalar edik. Demak, ushbu rivoyatdan ma'lum bo'ladiki, Ja'far ibn Abi Tolib o'zi ham juda ham boy bo'lmagan, lekin shunday bo'lsa ham xayr ihsonlik, qo'l ochiq, saxovatli inson bo'lgan. Abu Hurayra aytadi roziyallohu anhu, oyoq kiyimi kiyish, tuya minish va egarda o'tirishda Rasulullohdan keyin hech kim Ja'far ibn Abi Tolibning oldiga tusha olmas edi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam umratul qazodan qaytayotganida bir voqea sodir bo'ldi. Rasululloh umrani qildilar, Makka'dan chiqib ketyaptilar. Shunda Hamza roziyallohu anhuning kichkinagina qizchasi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam oldiga kelib Rasulullohga ergashib oldi. Hamza roziyallohu anhu payg'ambarimizni emigdosh akasi. Yana amakisi. Shahidlarning a'losi. Hazrat Ali Hamza roziyallohu anhuni qizini qo'lidan tutib Fatima Zahroni oldiga olib borib, amakingizning qizini oling dedi. Fatima onamiz qizchani ko'tarib oldilar. Mana shu yerda Hamzaning qizini o'zini kafolatiga olishlikka 3 ta odam talashib ketdi. Bular Ali ibn Abi Tolib, Zayd ibn Xorisa, Ja'far ibn Abi Tolib. Ali roziyallohu anhu aytdi, "Men oldim uni, u meni amakimning qizi" dedi. Ja'far ibn Abi Tolib aytdi, "U meni ham amakimning qizi, yana uni xolasi meni xotinim" dedi. Demek Ja'far bilan Hamza roziyallohu anhu nima ekan? Boji ekan.
Zayd ibn Harisa aytdi, u meni birodarimning qizi dedi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar, xola ona o'rnida bo'ladi deb xolasiga hukm qilib berdi. Kimni qo'lida ketdi qiz? Ja'far roziyallohu. Shu bilan birga payg'ambarimiz mana shu uchala kishini shu qilmoqchi bo'lgan xayrli ish uchun munosib taqdirlab shunday dedilar. Hazrat Aliga qarab, sen mendansan, men sendanman. Ja'far ibn Abi Tolibga qarab, mening xalqimga va xulqimga o'xshading dedilar. Zayd ibn Harisaga esa, sen bizning birodarimiz va mavloyimizsan dedi. Endi nima endi bitta qizni tolashgan bo'lsa, shu ham bir katta narsami deyish mumkin hozirgi aqllar bilan. Ammo 1400 yil burun arablar qiz bolaga qanday ko'z bilan qaraganligini bir eslasak, bu qanaqa bir ulkan o'zgarish bo'lganligini ko'ramiz arablar orasida. Payg'ambarimiz qanday o'zgartirib yubordi bu arablar tushunchalarini. Qiz bola tug'ilsa yuzlari qorayib ketar edi. Qiz bolani yomon ko'rardi arablar. Tiriklarini olib chiqib ko'mishar edi. Endi mana shu xalqni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 23 yil bor yo'g'i, 23 yil muddat ichida shunday tushunchalarni o'zgartirdilar. Payg'ambarimiz Ja'far ibn Abi Tolibga, sen meni xalqimga, yaralishimga jismonana o'xshaysan, xulqimga o'xshading. Ya'ni xulqing ham, yaralishing ham menga o'xshab. Albatta bu sharaf birodarlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga Abdumannof urug'idan 5 ta kishi o'xshar deb aytdik darsimiz avvalida. Shulardan bittasi Ja'far ibn Abi Tolib, ammo faqatgina yaralish jihatdan o'xshamas edi, balki axloqi, xulqi ham payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga o'xshar edi. Ja'far ibn Abi Tolibning shahid bo'lishi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu surodagi Rum tomonidan tayinlangan hokim Shurohbil ibn Amr al-G'assoniyga Horis ibn Umar al-Uzdiyni elchi qilib yubordi. Elchini bu G'assonning amiri Shurohbil qatl qildi va qo'shin to'pladi. Payg'ambarimiz G'asson arablarini ta'zirini berishlik uchun Rumga qo'shin tayyorladilar, 3000 kishidan iborat. Sirat darslarida buni aytib o'tganmiz. 3000 kishilik qo'shinni jamlab turib, Rasululloh qo'shinga Zayd ibn Harisa roziyallohu anhuni amir qilib tayinladilar. So'ngra aytdilar: "Iza qutila Zaydun aw usib fal amiru Ja'far ibn Abi Tolib." Agar Zayd qatl qilinsa yoki biror bir musibat yetsa unga amir Ja'far ibn Abi Tolib bo'ladi. "Fain qutila Ja'far aw usib fal amiru Abdulloh ibn Rawaha." Agar Ja'far qatl qilinsa yoki bir musibatga uchrasa, amir Abdulloh ibn Rawaha. Va in qutila Abdulloh ibn Rawaha aw usib falyaxtari al-muslimun li anfusihim amiran. Agar Abdulloh ibn Rawaha ham qatl bo'lsa yoki musibatga uchrasa, musulmonlar o'zlariga amirni tanlab olsin dedilar. Qo'shin chiqib ketdi. Yahudiylar kelishib, "Ey Muhammad, biz Tavrotni o'qiganmiz. Agar bir payg'ambar falonchi o'lsa falonchi, pokinchi o'lsa pokinchi deb 100 ta odamni sanagan bo'lsa, hammasi vafot topgan" deyishdi. Rasululloh aytdilar, "Zalika amrun yuriduhulloh." Bu Alloh xohlagan ish. Haqiqatan musulmonlar Mu'ta degan qishloqqa yetib kelishdi. 3000 kishilik qo'shin. Nasroniy g'asson arablari o'zlarining 100,000 askari bor edi. Yana bular Rum saltanati bilan ittifoqdosh edi. Rumdan madad so'rashdi, 100,000 qo'shin Rumdan keldi. O'zlariniki bilan 200,000 ta qo'shin bo'ldi. Musulmonlar bor yo'g'i nechta? 3000 ta. Musulmonlar 2 kun muhokama qilishdi, nima qilamiz? Birinchi taklif urush olamiz, ikkinchisi Rasulullohdan madad kutamiz. Lekin 3-chi variantni muhokama ham qilishmagan ekan. Urushadigan bo'lishdi. Tafsilotini shu sirat darslarida aytganmiz, eshitib qo'ysalar bo'ladi. Shiddatli jang boshlandi. Jangning avvalidayoq Zayd ibn Harisa roziyallohu anhu shahid bo'ldi. Bayroqni Ja'far ibn Abi Tolib oldi. Qo'liga oldi, otidan tushdi, oldiga qarab yurdi. Ya'ni izdihomda tirbandi qattiqligidan ot bir qadam oldiga ham orqaga ham yura olmay qolgan edi. Ja'far ibn Abi Tolib payg'ambarimiz bergan bayroqni baland ko'tardi, jangga kirishdi. Jang shiddatli bo'ldi. Mushriklardan bittasi kelib qo'liga qilich urdi, qo'lini uzib tashladi. Ikkinchi qo'liga oldi bayroqni. Ikkinchi qo'liga urdi, ikkinchi qo'lidan ham uzib tashladi. Bayroqni shu ikkala qo'lidan qolgan narsa bilan shunday quchoqlab oldi. Uchinchi zarba Ja'far ibn Abi Tolibni ikkiga bo'lib tashladi. Shahid bo'lgan holda yiqildi. Keyin bayroqni Abdulloh ibn Ravoha oldi, u ham shahid bo'ldi. So'ngra Xolid ibn Valid oldi bayroqni.
Şu bilen Halid ibn Velid'in kolu götüp gitti bayrağı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ana şu mutanı cengi kattı boyan günü de sahabalarını yığıp Medine'de turup mutada bulurken cengini peygamberimiz huttu körüp durgen dedi verdiler. Üç yılı sahabasının şahit boyanlığını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine ahliye haber kıldı. Bana indi Cafer ibn Abi Talib'ni ailesi bu haberini Resulullah şahsen öz avarışını hakladılar. Resulullah üç yılı emirinin vefat etkeni haberini bildiler, katlı kaygı getirdiler. Keyin amaki vatçası Cafer'in üyüge haberini özü alıp barışını hakladılar. Ta ki özü abarıp açsa Cafer'in ailesi yenge rab olsun. Cafer'in ayalı Asma erini kelişige tergeli kılıp, balalarını yoğuntırıp, kiyintirip, non için hamur karıp tergeli yubarıdı. Asma aytadı, raziyallahu anh'a. Resulullah bizni üyümüzge kelgenlere de o zatın yüzü de kaygını gördüm. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem gam gekirgen ediler. Kalbimge korku kirdi. Ama yaman haberini eşitişten havatı kılıp, Cafer hakkında soruşunu haklamadım. Resulullah ettiler, men aldım ki Cafer'ini balalarını ap gelin. Men balalarını çakırdım. Balalar kuanıp Resulullah'ın aldılarına yürüp gelişti. Resulullah balalarını suyup erkelediler. Ular o zatını birbirinden kızganış aradı. Uzat balalarına engeşip, onlarını öpüp, hidleyi başladılar. Mübarek gözlerden ise du yaş akaradı. Men, ya Resulullah, ata anam fida olsun sizge. Nime yığılıyorsunuz? Cafer hakkında haber var mı? Dedim. Bas Resulullah ettiler, bugün onlar şahit buluştu. Şunda Asma yığıladı. Anasını yığılagenini körüp, balalarının yüzündeki kursançılığı yok oldu. Onlara cim bu kalıştı. Şurada Peygamberimiz Cafer'in ailesine dua kılıp ettiler ki Allahümme hulüf Cafer'an fi veledi Allahümme hulüf Cafer'an fi ahli sümme kal Lekad raitu Cafer'an fil cenne lehu cenahani mazracani biddime ve huve mazbuğun bil kavadim. Parvardigar Cafer'in balalarına bir orun basar bir. Ey Allah Cafer'in ahlige bir orun basar bir. Cafer'ini cennette gördüm. Onun kange boyalgen ikide kanatı bolup, kökerege hem kıpkızıl kan idi. Başka hadislerde dediler, Allah onun iki kolu bedelige iki kanat verdi. Ular bilen o cennette üçü yürede dediler. Şunun için Cafer ibn Abi Talib, Cafer ibn Tayyar iki kanat sahibi de bataladı. Sonra Peygamberimiz Cafer ibn Abi Talib'in koşunlara geldiler. Cafer ailesi için tamam tayarlanlar, onların meşgul kıladigen narsa keldi dediler. Bizde şu ürf var. Bir adam ölse koşunları ıslıklı çıkaradı. Cafer'in üyüge şuna bir musibet geldi. Musibette kattıklı giden avukat kılıp yiyiş esi kekeme yaptı. Çünkü koşunları avukatıdan havalap duruyorlar diye yaptılar. Vallahi bir adamlar dünyada Allah Ta'ala'nın itaatıdan göre muhumranlarsa yok. Allah'a yakın buluştan göre afzaranlarsa yok. Allah sizden razı olsa bu nasıl ki hiç nesil tenkel almaydı. Allah razı bulayken işlerde üstüde yürüyen basız, başkana sana gamını kımaya koyuyorum. Kaytarım etmen, iş iz yürüyüşme yaptı mı, kesel izbağı mı, pul izbağı mı, karz izbağı mı, ne demek muamma izbar. Muhumu Allah razı bulayken işte üstüde yürüyün, koyan gamınızı Rabbinize taşıp koyun. Allah Teala dedi, ey adam balası, beni talep kıl, beni topasın. Eğer beni topsin, hemen sana topdin. Eğer beni yok atıp koysin, hemen sana yok atıp koydin. Men senin için hamma narsadan yaxshiroqdir. Aqulu qavli hada